bilan birinchi savdamiz bu yil. Abduni mana keldi, hamma oqtarib yuradi. Bu Abduni nechi pul aka? Kel, bismillahirrohmanirrohim. Jicha зазор qo'yasiz, ishni yurgizamiz, ketsin bu. Ha? Bitta aytaman, aka, aqa-baqa qilma. 45 ming beraman. 47 ming sotildi kuchligi. Kuchli bu ham. A, bo'pti, o'sha narxda oldim meni. Abduni 47. Abduzunum zo'r. Mana tirik guvoh, mana shu bolalar eng eng to'g'risi qimmat sotadigan bolalar sizlarda. Beringlar bundan ortiq. Yashildagini shunga zo'r chiroyli. Bitta мужик lik qil, ish bor. Ber 47, ber o'g'il bola. Ey, o adashim ham berdi. Yo'q, bo'ldi gap, beraman aka. Xursandmisan? Hojiboy yaxshimi? Bog'chalar bityaptimi? Bityapti aka, hammasi bo'lyapti. Xursandmisan aka? Xursandmisiz? Bitta o'g'il bolalik qilarsin, qiynalmay 47 ming naqd pul aka, shunga borasiz. Qo'shing bo'ldi, dangal. Bitta o'g'il bolalik qil. Beraman dangal aka. Ber bitta мужик lik qil. Ber o'g'il bola, uyatda. Ko'ryapsiz, pirammi aka? Ber, ber. Ha, gap yo'q. Yo'q, Erta ham yo'q. Ya qo'shing aka, oy aka. Bitta мужик lik qiling. Bo'ldi aka. Hali 6 oy Alloh qo'ysa sezonimiz bor. Asal qilib aka ishlayman. San deb barakangni beringlar, ish qilib bo'lmayapti aka, qiynalib ketdim. Siz qiynaldingiz. Xursandmisan, мужик? Qo'shing hozir. Xursandmisan? Qo'shing aka. Ey, ber. To'ppa to'g'ri olib. Sizga yo'q. Yo'q. Ey, ke мужик. Qiynaldingiz, o'riydi ham qarang. Ey, eng qimmati bo'ladi. Yo'q, yaxshi bo'lyapti. Eng Yo'q. Undan olalinma, Abduni qiynalaman. Ko'ryapsiz mana, mana shu oxirgi. Qiynalaman, bilaman yukingni. Qiynalaman o'g'il bola. 500 tutda mana shu tutga. Qiynalaman. Qiynalaman, ber, bizdan foyda qilaylik. Qo'shing ozgina bo'ldi. Ber, ber. Yo'q. Qadrimiz yo'qmi? 48 beraman, 1000 so'm. Ba! Qaytgan.